Assalomu alaykum, hurmatli ayollik jozibasi onlayn trening ishtirokchilari. Bugun sizlar bilan darsimizda chakralarni faollashtirish, chakralar o'zi nima, chakralar yopilib qolishiga sabablar, mana shular haqida gaplashamiz. Va chakralar mavzusidan avval men sizlarga yer yuzasidagi izmereniyani gapirib bermoqchiman. Lekin men hozir 5-chi izmereniyagacha gapirib beraman. Birinchi izmereniyada bilasizlar, hammamiz birinchi izmereniyada ya'ni ongli insonlar bo'lmagan, o'zi umuman odamlar yaralmagan, ya'ni faqat o'simliklar bo'lgan, tosh, suv, minerallar bo'lgan. Ikkinchi izmereniyada уже insonlar yaralishi boshlagan, lekin hayvon ko'rinishida, ya'ni hayvonsimonda, ongsiz, ovqatlarni tanlab yeyishmagan, uy joyi yo'q. Da xullas ongsiz insonlar. Uchinchi izmereniyada esa ongli insonlar. Lekin juda ham vibratsiyasi past bo'lgan insonlar, ya'ni uchinchi izmereniyada ko'pchilik alamzada, nafrat, qayg'uda, stressda, kimdandir nimanidir kutib yashaydigan uchinchi izmereniyadagi insonlar o'zini orzu maqsadiga erishish uchun kimnidir sabab qilib ko'rsatadi. Agar orzusiga maqsadiga erisholmasa, demak kimdir sababchi bo'lib qoladi, o'zi emas, ya'ni atrofdan faqat noliydigan insonlar, jamiyatdan noliydigan insonlar, hammaga shartliliklari ko'p bo'lgan insonlar. Uchinchi izmereniyani insonlari ko'p kasalliklarga duch kelishadi, ko'p ajrim holatlariga, yana o'limlar ko'p bo'ladi. Uchinchi izmereniyadagi insonlar kasallanibdi. Xullas, uchinchi izmereniyadagi insonlar faqat o'zini manfaati uchun yashaydigan insonlar bo'ladi. Borku atrofimizda faqat erim bilan vaziyat yaxshi bo'lsa bo'ldi, erim meni sevsa bo'ldi, maqsad juda ham kichkina. Uchinchi izmereniyani insonlarini maqsadi juda ham kichkina bo'ladi, ya'ni ular o'zi bilan birgalikda, turmush o'rtog'i bilan birgalikda rivojlanib, farzandlar bilan birgalikda rivojlanishga vibratsiyasi yetmaydi. Lekin bu bilimlarni eshitib, o'zi hayotida qo'llab borayotgan insonlarda hammada natija bor. Ular mana shu bilimlar asosida 4-chi izmereniyaga o'tishibdi. Xo'p, 4-chi izmereniyada qanaqa insonlar yashashadi? Hammaga nisbatan shartsiz sevgida bo'lgan, sog'lom turmush tarzida yashaydigan, orzu maqsadlariga o'z mas'uliyatni o'z bo'yniga olgan holatda o'tadi, ya'ni nolimasdan yashaydigan insonlar, atrofda bo'layotgan voqea hodisalarni sevgi bilan hal qiladi. 4-chi izmereniyadagi insonlarni orzulari, maqsadlari tez ushaladi. Так, и 4-chi izmereniyani insonlari faqat o'zlarining manfaatlari uchun emas, butun jamiyatni rivojlantirish maqsadida yashaydigan, juda ham ongi keng, qalbi keng, yuragi keng, sevgiga ochilgan insonlar yashashadi. Ushbu treninggacha menga yetib kelayotgan insonlar, bilinglar, demak, sizlar 4-chi izmereniyada o'sha yashavasizlar desak ham bo'ladi, yoki kirib kelasizlar, o'tish davridasizlar desak ham bo'ladi.
Endi 5-chi chakra bu umuman boshqacha hayot, ya'ni 5-chi chakrada inson tanasi xuddiki nur kabi bo'lar ekan. Ya'ni chegaralari bo'lmas ekan. Xullas, hozir biza 4-chi chakragacha ma'lumot olamiz da, 5-chi chakrani bilinglar o'zingizlar uchun tana bo'lmas ekanda nur kabi bo'lar ekan inson. Ya'ni shu darajada ongli bo'lar ekan, shu darajada sevgiga ochilgan bir o'zgacha inson qiyofasida bo'lar ekan. 5-chi chakra haqida hali to'liq ma'lumotga ega emasman. Shu uchun 4-chi chakragacha bilim beryapman sizlarga qizlar. Endi oilada turmush o'rtog'ingiz 3-chi chakrada bo'lib, siz 4-chi chakrada o'tayotgan bo'lsangiz, demak, sizni vibratsiyangiz turmush o'rtog'ingiz ham yuqoriga olib chiqib keta oladi. Agar turmush o'rtog'ingiz vibratsiyasi judayam pasayib, o'z ustida ishlash umuman xohlamasa, hech qanaqa yo'l bilan u rivojlanishni xohlamasa, demak, u qanaqadir sinovli paytlarga keladi. Xo'p. Ahamiyat bersanglar, men hozir sizlarga berayotgan bilimlar juda ham katta baza. Kecha qizlarimiz ham aytdi-ku, guruhda treningimizning narxi o'zi juda ham kichkina bo'lsa-da, lekin juda katta bilim olamiz deb. Sababi mana guruhimizda ham, kanalimda ham necha mingta insonlar o'tirishibdi. Aynan mana shu kursga yozilayotganlar soni kam. Chunki bu bilimlarni olishga hali ongi tayyor insonlar bor, ongi tayyor emas bo'lgan insonlar bor. Gap hozir narxida bo'lmayapti, prosta ong darajasida bo'lyapti. Shu uchun men tortib olganman. Shu kursi narxi past bo'lsa ham, men ularni tortib olganman mana shu bilimga, ongi kengayib ketishi uchun. Sababi mana shu bilimlardan keyin ko'tarilishlar bo'ladi. Rosa har qanaqa vaziyatga tushib qolasiz. Уже siz o'tish davrini haqiqiy etapiga kelib qolasiz. Shu jarayonda hech ham qo'rqib ketmasdan yana mas'uliyatni o'z bo'yningizga olaveringda. Iloji bo'lsa konsultatsiya oling, iloji bo'lsa yana treninglarda o'qib oling. Energiyasi yuqori, baland bo'lgan insonlar bilan muloqotda bo'ling. Chunki deganda agar siz 4-chi chakraga o'tib olsangizda o'zingizni himoyaga olmasangiz, ya'ni g'iybatdan, nolishdan, nafratdan, atrofingizdagi doimiy ravishda stressda yurgan insonlardan o'zingizni himoyaga olmasangiz, ular sizni o'zini matritsasiga tortib ketib qoladi. Shu uchun siz o'zingizni himoyaga oling. Siz ularni tortishga yoki harakat qiling, yoki umuman ular bilan nolimang, qo'shilish, ularni fikriga qo'shilmang. Ha, to'g'ri degan so'zingiz ham sizga ishlaydi. Yo'q, men bu fikringa qo'shilmayman. Men yangi bilimlar oldim va o'shalarni hayotimda qo'llayapman. Sen o'zingni fikringda bo'lishingga ruxsat beraman deb uzilishingiz kerak bo'ladi. Keyin agar sizlar rivojlanishni xohlasanglar, avval o'zinglarni rivojlantiringlar, atrofingizdagi insonlarni rivojlanishiga yordam beringlar. O'zinglar o'tirib olib ular bilan ishlanglar demoqchi emasman, faqat yo'nalish ko'rsatib qo'yinglar. Men ha shundan yaxshi bo'ldim deb yo'nalish ko'rsatib qo'yinglar. Chunki biza o'zbekchiligimiz bor, bizar millatimiz o'zbek. Mana shu dunyoqarashni, mana shu millatni, mana shu jamiyatni o'zimiz tanlaganmiz, ruhimiz tanlaganda, ya'ni ular bilan biz birgalikda rivojlanib o'tib ketishimiz kerak bu holatdan. Men bo'ldi psixologiyani o'rganib oldim, o'zimga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olib oldim. Endi egoistlikka o'tib olaman degan fikrda ham qolib ketishingiz kerak emas. Faqat o'zingiz chegarangizda bo'lib, boshqani chegarasiga o'tmasdan sevgida, munosabatda bo'lishingiz kerak bo'ladi. Manimcha sizlarga hamma ma'lumotlarni yetkazib bera oldim. Ha, 4-chi esmeriyaga osonroq o'tish xohlasangiz, kamroq go'sht mahsulotlarini iste'mol qiling.
Sababi go'sht iste'mol qilganingizda siz biling hayvonni go'shtini iste'mol qilasiz. Hayvonda ong yo'q, tafakkur yo'q, yaratuvchanlik, ya'ni bilimni tomonlama aytaman, yaratuvchanlik yo'q. Uni instinkti sizga ham yuqadi baribirga ham. Shuning uchun iloji bo'lsa go'sht mahsulotini kamaytirasiz. Kofeni ham kamaytirasiz. Kofe yaxshi ko'radiganlar 4-5 esmerenlik o'tib olish davrida, mana shu bilimlarni olish davrida ham ko'proq suv ichasiz. Xullas shu, yana ovqatlanish tartibilarini o'zinglar ko'rib chiqasizlar. O'zinglar izlanasizlar bu mavzularda. Tak. Deyarli shu azizlarim. Yana menga agar trening oxirida umumiy mavzularimizdan agar anglashilib kelib qolsa, yana menga his qilib bilimli kelsa, korreksiya qilib oxirida qilib beraman. Karma mavzusida agar kelib qolsa, misol uchun agar qaysidir joyini bermagan bo'lsam, ili nimanidir tashlab ketib qolgan bo'lsam, men sizlarga albatta korreksiya qilib beraman. Mana shu bugungi darsimizga ma'lumotlarimiz mana shu yergacha edi va endi chakralarni qismlarga bo'lgan holatda o'rganib chiqamiz. Demak, chakralar nimalarga javob beradi? Sizning matritsa dasturingizni hammasiga javob beradi. Ya'ni programmalar dasturingiz, karma dasturingiz, hayotingizda yashagan davringizdagi har bitta vaziyatlarga. Buni umumiylashtirib matritsa deyiladi. Birinchi chakra turmush tarzingizdagi asosiy og'riqni o'zida olib boradi. Bu chakra oila, sevgi, ish va o'zaro munosabatga javob beradi. Bularning hammasini o'z hayot maydoningiz deb atashingiz ham mumkin. Birinchi chakra yerdan boshlab ishlaydi. Birinchi chakra o'zini asosan yer energiyasi bilan ta'minlaydi. Mana shu chakralarni ko'proq biz retritlarda, tog'li zonalarda ochib kelamiz. Chunki tog'larda energetika yuqori bo'ladi shunaqa zo'r ochiladi. Chakralar hammaning energetikasi, tog'da energetikasi, tabiati toza energetikasi bilan zo'r ochiladi. Chakralarni har xil metodlarda ochish usuli borda, notalar bo'yicha bor. Keyin baqirib turib, ya'ni butun vibratsiyani chakralarni aynan markaziga olib kelib ovoz chiqarib ochish usuli bor, hamda meditatsiya usuli bor. Endi birinchi chakramizning rangi qizil. Birinchi chakrani tozalash va to'yintirish uchun sizlar nimalardan foydalansanglar bo'ladi uy sharoitida? Asosan ayol uchun gullarni ifori. Asosan o'sha o'simliklar ildizlaridan olingan yog'lar. Efir moyimi, xullas eng ko'pi bizada taniqli bo'lgan bu efir moyi. Bundan foydalansanglar bo'ladi. Birinchi chakra uchun ko'proq qizil rangga yaqin kiyimlar kiyib yursanglar bo'ladi. Binafsha rang, malina rang, baqlajon rang. Bu ranglar birinchi chakrani faollashtiradi. Iloji bo'lsa, mana shu birinchi chakra ila faollashishi uchun ichki kiyimlar ham paxtali, xiba qanaqa tushuntirsam bo'ladi. Rangi ham men hozir aytgan ranglarda bo'lsa, bu juda ham yaxshi, ahamiyatli bo'lsa-da. Ayol kishini birinchi chakrasi bu jinsiy a'zolarni atrofida joylashgan bo'ladi-da. Hammada ham, erkak kishida ham. Ayollarda mana shu chakra ochiq yurishi uchun, energiya almashinib turishi uchun ko'proq ko'ynak kiyishi tavsiya qilingan.
Şim emas, lasina emas, ayna ko'ylak. Endi birinchi chakrani balans holatiga keltiruvchi ozuqalar mavjud. Bular hamma qizil rangli mahsulotlar. Tarvuz, pomidor, qizil olma, xullas qizil bo'lish kerak. Menimcha qizil olmani ichi oq unchalik emasmi? Uyda bo'lsa yesela bo'ladi. Endi birinchi chakra yopiq bo'lgan insonlar bilan bog'liq bo'ladigan kasalliklar bor. Bular bachadon yon atrofi, jinsiy va siydik yo'llarida, buyrak tizimidagi muammolar, agar tanadagi kislota, ishqoriy muhitingiz buzilgan bo'lsa, shunda hujayralarda har qanaqa o'sma muammolari kelib chiqadi. Bunday muammolar birinchi chakra iflosligi to'lganligini belgisi bo'ladi. Xo'p, endi birinchi chakrani faollashtirishning qanday yo'llari bor? Bu tizim asosan yerdan olgan energiya bilan qo'llab turiladi. Ya'ni har kuni birinchi chakrada faol ish olib borilishi kerak. Bu uchun siz nima qilsangiz bo'ladi u sharoitida? 5-7 minut vaqt ajratasiz va mashq bajarasiz. Chuqur nafas olib, hayolan yerdan energiya chiqarasiz va birinchi chakraga shu energiyani olib borasiz. So'ng soat millari bo'yicha energiyani aylantirasiz. Qizilga moyil bo'lgan rangdagi matolardan tikilgan ichki kiyimlarni kiyib yurish buni man etdi. Musiqa tovushli bilan ishlash ham mumkin. Xullas, buyoqlarni sizlar uy sharoitida qilolmaysizlar, musiqalar bilan buni retretga borganinglarda, retretda birgalikda qilamiz. Ikkinchi chakramiza oranjviy rangda. Bu chakra nimalarga javob beradi? Bu sizning avatarlaringizga, ya'ni tana maydoningizning ichki a'zolari, organlari va tashqi o'rab turgan qobig'ingizga javob beradi. Sizning avataringiz mavjud bo'lishi uchun shu markaz orqali vibratsiya to'lqinlari yuboriladi. Bu chakra tana a'zolaringiz doimo membranda bo'lishi uchun javob beradi. Oranjviy, ya'ni to'q qizil sabzini rangida oranjviy, to'q sariq deymiz. Chakrani tozalash va to'yintirish uchun efir moyi, yalpiz, rayhon o'simliklardan olingan moy iforlaridan foydalanishingiz mumkin. Ikkinchi chakrani uchun kiyim rangidan o'sha sabzi rangda moyil ranglarni barchasini kiyishingiz mumkin. Xo'p. Ikkinchi chakrani balans holatiga keltiruvchi oziqlar bular hamma sabzi rangli mahsulotlar. Misol uchun sabzi va apelsin. Endi ikkinchi chakraga bog'liq bo'lgan kasalliklar. Oshqozon-ichak yo'llari tizimi, yo'g'on va ingichka ichaklar, hazm chiqarish yo'li, ichakdagi noqulay og'irlashlar, havo tiqilishlar jarayoni, tanadagi bu muammolar ikkinchi chakra markazining ifloslanganining asosiy belgisi bo'ladi. Xo'p. Menimcha bu sizga tushunarli bo'ldi. Qolganini meditatsiyada bajaramiz. Uchinchi chakraga o'tamiz. Uchinchi chakra bu nimaga javob beradi? Men treninglarda yurganimda, onlayn seminarlar o'tkazayotganimda, demak, konsultatsiya berayotganimda ham uchinchi chakra, to'rtinchi chakra deb gapiraman. Ya'ni uchinchi izmeriniya, to'rtinchi izmeriniya. Uchinchi chakrada yashayotgan insonlar
Hayotdan alamzada, hammadan nafratda, hammaga majburiyat yuklagan, hammaga shart qo'ygan, noliydigan, ko'p xafa bo'ladigan, ko'p stressda yuradigan insonlar, judayam ko'p ovqat yeydigan, yog'li ovqatga o'ch bo'lgan insonlar, go'sht iste'mol qiladigan insonlar, bular uchinchi chakrada yashayotgan insonlar hisoblanadi. Uchinchi chakra limfa tizimiga, qon hujayra faoliyatiga javob beradi. Bu uchinchi chakra tozalash va to'yintirishingiz uchun Everest tog' yon bag'riga ziyoratga borish kerak deb aytishadi. Batamom to'liq ochilish uchun. No, lekin pока biz O'zbekiston sharoitida hamma ham buni hali ongiga singdirib buni qilib ko'rilmagan. No, lekin agar retritlardan foydalanadigan bo'lsanglar ham juda kuchli natija olasizlar. Mana shu retritdan keyin kimdadir juda ham kuchli o'sish bo'ladi. Kimdir oila quradi, kimdir daromadi o'sib ketadi, kimdir uy oladi, kimdir farzand ko'radi. Xullas, retritlarda har doim natija zo'r bo'ladi, chunki chuqur ishlanuv bo'ladi. Endi 4-chi chakraga o'tamiz. 3-chi chakrada kiyimlaringiz rangi havorang, ko'k rangga yaqin ranglarni barchasi. Ovqatlardan esa o'sha hamma qanaqa rang, ko'k rang bo'lgan barcha ovqat turlari. Misol uchun olxo'ri, dukkakli don mahsulotlari, manimcha shular. Endi bu chakraga mos keladigan kasalliklar qon bosimi muammosi, charchoq, qon almashinuvini jarayoni sust ishlashi, xolesterinlarni yuqori bo'lib ketgani, har qanday qon kasalliklariga bog'liq muammolar, mana insult bo'lib o'lib ketayotgan insonlar bor. Yokida jigarda muammosi bo'lib, xullas kuchli kasallik bilan o'lvatgan insonlar bilinglarki, mana shu alamda, nafratda, xafagarchilikda, stressda, shartli hayotda juda ham ko'p yashagan bo'ladi. O'z ustida ishlamagan da rivojlanishga kuchi yetmaydi-da. Ular bu dunyodan o'tishadi, ya'ni 3-chi chakrada qolib ketib o'tishadi. Tak. Endi 4-chi chakraga o'tamiz. 4-chi chakrada emotsional holatga, hissiyotlarga tayangan holda faol energiya ishlab chiqiladi. Bu chakramiz mana ikkita ko'krak qafasimizning o'rtasida joylashgan bo'ladi. Hozir yer 4-chi izmeriniyadan 5-chi izmeriniyaga o'tdi, lekin insonlar o'sha 4-chi izmeriniyaga kirib kelish arafasida bo'lyapti. Sizlar bu bilimni olasizlarmi? Demak, sizlar ham o'sha 4-chi izmeriniyaga qarab kelasizlar. 4-chi izmeriniyaga o'tilayotgan paytda, 4-chi chakraga o'tilayotgan paytda juda katta vibratsiyalar bilan o'tadi hamma. Kimdir juda ham og'ir tushkunlikka tushib, o'sha tushkunlikdan bilim olib, pozitiv energiyaga o'tib olib tepaga chiqib ketadi. Kimdir ajrim masalasida hal qilolmayotgan bo'lsa, yo yarashish orqali, yo ajrim orqali o'sib tepaga chiqib ketadi. Kimdir bolasiga nimadir bo'ladi yokida. Xullas, juda ham katta bir sinov payti keladida. Mana shu paytda siz bilim olib, o'zingizga faqat yaxshi narsalarni hissiyotlarni ulashib o'tib ketishingiz kerak bo'ladi. Mana shu 4-chi chakraga, 4-chi izmeriniyaga o'tishingiz uchun shartsiz sevgi treningimda qatnashishlarni maslahat beraman. Sehrli kuch treningini 1 oy bizani nazoratimizda o'qishinglarni tavsiya qilgan bo'lar edim. Bu juda ham muhim.
Endi 4-chi chakrada sevgi hissiyoti, ijobiy, sifatli vaziyatlar bo'lish kerak bo'ladi. Mana shu hissiyotlar bo'lganda, ya'ni biz turmush o'rtog'imizga nisbatan shartliliklarni olib tashladik-ku-da, endi biz 4-chi chakraga o'tishni boshlayapmiz degani bu. To'rtinchi chakraga karma orqali kelgan dastur tushuniladi. Karma dasturi uchun ham 4-chi chakra javob beradi. Ya'ni sizlar batamom 4-chi izmereniyaga, 4-chi chakraga qadam tashlab kelasizlar. Bu bilan sizlarni tabriklayman. Ushbu chakramizani rangi binafsha rang, ya'ni siyoh rang. Mana shu chakrangizni yaxshi holatga keltirishingiz uchun binafsha rangli mahsulotlar yeysiz. Bilmadim, buni o'ziz topasiz, ko'rasiz, xullas. Kiyim borasida esa binafsha rangda bo'lgan har qanaqa kiyimlarni kiyishingiz mumkin. Ahamiyat berganmisizlar ayol kishiga qora kiyimdan ko'ra, qanaqadir коричневый тигр kiyimlardan ko'ra aynan mana shunaqa svetdagi kiyimlar yarashadi. Chunki o'sha ayolni chakralarini ochib, uni yanada jozibali ko'rsatishga xullas jozibali ko'rsatadi. Endi to'rtinchi chakramizga bog'liq bo'lgan qanaqa kasalliklar bor? Bular jismoniy tanadagi umurtqa pog'onasining umurtqa qismiga tegishli bo'lgan muammolar. Nafas yo'lida, bronxda balg'am to'lganini his qila boshlaydi. Xullas, mana shular 4-chi chakrani yopib qo'yadigan, ya'ni ifloslanishiga sabab. Xo'sh, endi 4-chi chakra quyosh energiyasi bilan faol ishlaydi. Quyosh nurlari bilan tanani faollashtiradi. Mana shu quyosh nuri bilan to'ldirish kerak bo'ladi. Biza qaldirg'och uyasiga borib retret qilgan paytimizda nimaga man aynan mana shu qaldirg'och uyasini yaxshi ko'raman, narxi qimmat bo'lsa ham, lekin qaldirg'och uyasida quyosh chiqib kelishi juda ham chiroyli. Aynan mana shu meditatsiyalar qilayotganimizda, chakralarni ochayotganimizda bizaga o'sha joyni energetikasi juda ham qo'l keladi, chunki tog'da eng tepa joyda joylashganda. Har safar ahamiyat berib kuzatib chiqqanimda retritlarim aynan qaldirg'och uyasida bo'lganda natija mani o'zimda ham zo'r bo'lgan, klientlarimda ham zo'r bo'lgan. Endi hop 5-chi chakraga keldik. 5-chi chakrani rangi sariq. Agar buni rangi o'zgargan bo'lsa, man meditatsiyada rangini o'zgartiraman. Lekin o'zi sariq deb berilgan. 5-chi chakra bu o'sha tomoq qismimizda joylashgan bo'ladi. Tovush tizimi kanallarini ishlaydi. Ya'ni insonlar orasidagi muloqot, gapirish erkinligiga javob beradi. Buqog'i bor insonlar, bilinglar, ko'p gaplarni ichida saqlab yurgan bo'ladi. Gapirish erkinligi berilmagani uchun ularda buqoq hosil bo'lib chiqadi. Misol, bolalaringizga ahamiyat beringlar. Agar ashula etishni yaxshi ko'radigan bo'lsa, baqirib gapiradigan bo'lsa, uni jim bo'l, unaqa baqirma, bunaqa gapirma demanglar. Demak, unda gapirish erkinligini beringlar hammasiga, farzandingizga. O'zinglar ham mana shu gapirish erkinligini rivojlantirib olinglar. Xo'p. 5-chi chakra ochilishi uchun, faol ishlashi uchun
Har qanaqa turdagi sariq kiyimlardan foydalanishingiz mumkin. Tak. 5-chi chakraga bog'liq bo'lgan kasalliklar, bular insonlar orasida ko'pchilik bilan so'zlasha olmaslik, o'zini fikrini erkin ayta olmaslik. Agar siz ayta olmayotgan bo'lsangiz, bundan buyog'i ayting. Bir marta aytib ko'rganingizda o'zi siz ochilib ketasiz. Gaplashish usuli, quloq bilan bo'lgan muammolar, doimiy burun bo'shlig'idagi noqulayliklar, tovushlarning bo'g'iqligi. Misol uchun bor oramizda bo'lishi mumkin, jamiyatimizda ayollarni tomog'i bo'g'ilib qolgan yoki erkak kishinikiga o'xshab qolgan yokida dag'al da e mana shuni bilsanglar bo'ladi, 5-chi chakra yopiqligini. Hop. Endi 6-chi chakra. Bunichi men ba'zi bir joylarini gapirgim kelyapti, no lekin buni bilmadim. Xullas qaytimam ketyapti informatsiya mendan. Balki retreatlarda eshitarsizlar. Ya'ni qaysi tog'ga borib qanaqa ochilish kerak degan informatsiyalar menga kelyapti, yana qaytarman menda. Xullas 6-chi chakra nimalarga javob beradi? Ushbu chakramizning rangi yashil rang. Bu 3-chi ko'z degani, ikkita qosh o'rtasida intuitsiyaga javob beradigan ko'z. Dinimizda bizga sajdaga borib sajda qilayotgan paytimizda aynan mana shu ko'zimizni 3-chi ko'z intuitsiyaga javob beradigan ko'zni sajdaga tekkizamiz. Mana shu namoz ham yaxshi yordam beradi sizlarni energiyaga to'yinishingiz uchun 5 mahal namoz ham. Tak. Bu chakramizning rangi yashil. Bu chakra insondagi mavjud har qancha fonlarning, ya'ni ong osti, aql, ichki tovush, anglash, turli dasturlarni o'chirish bilan ta'minlash tizimi bo'yicha faol ishlashiga javob beradi. Inson mavjudot tizimiga taalluqli bo'lgani uchun uning asosiy tizimi aql dasturiga ega. Ushbu chakra insonni ta'minlash dasturining anglash holatiga javob beradi. Misol, men ko'p klientlarim bilan coachda ishlayotganimda yoki individual ishlayotgan paytimda yoki retreatlarda praktika berib ishlayotgan paytimda ko'pchilikda mana shu 6-chi intuitsiyaga javob beradigan chakrasi yopiq bo'ladi, ya'ni aqlga faqat tayanib javob berishadi. Ichki hissiyot bilan his qilgan holatda tez-tez javob berisha olmay qoladi. Mana shu chakrani bog'liq bo'lgan kasalliklar yoki shu chakrani yopilib qolishiga sabab asosan bosh og'rig'iga tegishli bo'lgan muammolar chakra mashqlari bilan ishlagandan so'ng boshda dastur o'zgarish jarayonini o'zingiz ham his qilasiz. Jismoniy tanada boshida og'riqlik his qilinadi. Mana bu emotsional holatingizda esa xotiradagi iflosliklarni o'chirish jarayoni borilayotganda charchoq hissi paydo bo'ladi. Tak. Bu chakras ochilishi uchun siz ko'proq o'sha yashil oziq-ovqatlardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Yashil kiyimlarda kiyinishingizni tavsiya qilaman. Bu bilimlarni men ustozimiz Shahnoza Saidalievnadan olganmiz. Ular mana shu chakralarni ochish mavzusi bo'yicha juda ham kuchli bilimlarga egalar. Mavludan juda ham minnatdorman. Ularni bir martalik darslariga borgan paytimda men o'zi katta vibratsiya olganmanda. Hozir maslagi berayotgan bilimim ham mana shu ustozimni
olgan bilimlarim asosida beribmanman. Ya'ni ular bizaga O'zbekistonga mana shu chakralar bilimini hozir juda ham chiroyli qilib, kengroq qilib hammaga tushuntirib beryaptilar. Demak, 6-chi chakra haqida gaplashdik. Endi 7-chi chakra. 7-chi chakra tananing 7-chi maydonini energiya bilan to'ldirish jarayoni sifatida olib borilishiga javob beradi. Ushbu chakramiz boshimizni o'rama qismida joylashgan bo'ladi. Bir qarich yuqorida. Rangi kumush rang, oq rang aralashgan shunaqa bir och nur kabida. Tak. Mana shu chakrada qanchalik siz energiyaga to'yinganingizga qarab har bir chakra segmentlari va markazlar shu darajada ish olib boradi. Ya'ni uyqu davrida, tush ko'rish jarayonida ham qanchalik kuch to'plaganingizga qarab, har bir chakra markazlari va shu darajada o'z ishini olib boradi. Mana shu 7-chi chakra eng asosiy chakralardan biri hisoblanadi. Sababi sizi yaratuvchi bilan, borliq bilan, Alloh bilan, patok bilan ulab turadi. Har qanaqa informatsiya bizaga yuqoridan keladi. Har qanaqa anglashimiz kerak bo'lgan narsa bizaga Alloh tomonidan beriladi. Ya'ni siz doimiy ravishda yaratuvchi bilan bog'liq, ya'ni birga bo'lishib turishingiz kerak bo'ladi-da. Ushbu chakra o'z ish jarayonini faqat tun vaqtida faol olib boradi. Men mana shu joylarni o'zimda fikrimdan kelib chiqib nimaga tunda mana bu bizaga o'sha ilm qilib berilyapti. Din tomonidan qarab yetadigan bo'lsam tun vaqtida rostdan ham o'sha tahajjud namozlarida Alloh bizni bilan yana ham yaqinroq bo'ladi-da. Shuning uchun tun vaqtlari deyilyapti-da. Men bu o'zimni fikrim, o'zim ishlab chiqqan fikrim bo'lyapti hozir, his qilgan fikrim bo'lyapti. Lekin siz bilingki, ha bo'ldi demak, biza dinni o'rgansak kifoya ekan, boshqasini foydasi yo'q ekan desiz, adashasiz. Sababi men yaqinda o'zimizni Muhammad shayximizni ma'ruzalarini eshitgan paytimda aytvatdilarki, dinni o'rganib, ilmni o'rganmagan cho'loq kabi dardi va tilada. Shu uchun biza dinni ham birgalikda ilmni ham olib borishimiz kerak bo'ladi. Shaxsan mana o'zim ham dindagi bizaga buyurilgan amallarni bajargan holatda ham ilmimni birgalikda rivojlantirib boryapman. Shu uchun dinni tanlab bilimni tashlab qo'ymang. Amallaringizni tanlab ilmni tashlab qo'ymang. Birgalikda rivojlanavering. Har doim balansda bo'lavering. Xo'p, 7-chi chakrani kiyimi oq bo'ladi, demak, oq rangda kiyinasizlar. Agar aynan mana shu chakralarni ochmoqchi bo'lsangiz yoki oq pastellarda yotasizlar. Hamma chakrangizda ham faollashish uchun efir moyidan foydalanasiz. Buni o'sha aynan o'qiysizda efir moyini qanaqa qo'llash usulini. O'sha usuldan foydalanib ishlatasiz. Aynan efir moyi ongni kengaytiradi, energiyani faol ishlashiga yordam beradi. Bu ham o'sha Shahnoza Saidaliyevna ustozimizdan olgan bilimlarimiz asosida aytibman buni. 7-chi chakra bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar: uyqusizlik, davomiy charchoq, kuchsizlik. Xullas, tanada kuch yetmasligi, energiya yo'qligi. Endi
Hozir hammamiza meditatsiya bajaramiz. Meditatsiyani iloji bo'lsa guruhda hammamiz birgalikda bajarganimizda yaxshi, bir vaqtda boshlab. Darsimizni keyin yana davom ettiramiz, xo'p. Xo'p. Endi nimaga? Men sizlarga kiyim tanlanglar, rangini tanlanglar deganimni menimcha darsdan keyin ancha tushunib oldinglar. Hozirgi kiyimlarni rangini aynan nimaga sizlarni holatinglar, ongilar tanlaganini tushuntirib o'taman. Chakralarni ochish meditatsiyasi. O'zingizni xotirjam, qulay joyda o'tirib oling. Qo'l oyoqlaringizni bo'sh qo'ying. Bütün tanalaringizni, tana a'zolaringizni o'z holiga bo'sh qo'yib qo'ying. Aqlingizga kelayotgan o'y, hayol, fikrlarga hammasiga sizlar bilan keyin gaplashaman deng. Yelkalaringizni bo'sh qo'ying. Qalbingizga tushing. Qalbingiz bilan salomlashing. Qalbingizda bo'ling. Qalbingizni his qiling. Hayolan tizzangizdan umurtqa pog'onangizni tepasigacha ko'tariling. Hayolan. O'sha joyda turib chuqur nafas oling, shoshmasdan oxirigacha. Hayolan ko'kragingiz qafasigacha, qalbingizgacha chiqing va nafas oling. Butun tanangizni his qilib nafas oling. Endi hayolan bo'yningizgacha ko'tariling va bo'yningizda turib har bir barmoqlaringizni his qiling. Ushbu meditatsiyani juda ham xotirjam bajaring. Endi esa bosh miyaga ko'tariling. Bosh miyangizni his qiling. O'sha yerda turib chuqur nafas oling. Shoshmasdan burningiz bilan nafas olib, og'zingizdan sekin chiqaring. Judayam xotirjam bajaring. Hayolan birinchi chakrangizga tushing. Ya'ni bu chakra umurtqa pog'onangizni boshlangan qismida, erkaklik yoki ayollik organlarini boshlangan qismida joylashgan bo'ladi, orqa tomoningizda. Umurtqa pog'onangizni to'g'ri ushlab oling. O'zingizga qulay tarzda o'sha birinchi chakrangizni boshlangan qismida oldi tarafidan, oldi tomonidan darcha oching. U darcha tanangizni orqa qismigacha ochilsin. Ya'ni tanangizni oldi va orqa qismini birlashtirib bersin. O'sha ochayotgan darchangizni qizil rangda bo'yang. Faqat ichini, darchani kengligini tangadek oling yoki tangadan sal kattaroq qilib. Bo'yang, yaxshilab qizil bilan bo'yang.
o'sha darchani qizil rangda bo'yayvering tanganing kengligida. Endi buni tasavvur qiling. Qizil rang birinchi chakrangizni, birinchi markazingizni, hamma bloklarni, hamma yig'ilib qolgan to'siqlarni, negativlarni tozalab bersin. Harakat qiling, his qilishga, tasavvur qilishga. Mana shu qizil rang birinchi chakrangizni tozalayotganini. Mana shu rang och sabzi rang. Judayam chiroyli och qizil rang bo'lganini tasavvur qiling. Endi mana shu rangni soat bo'ylab, varonka bo'ylab, soat millari bo'ylab aylanayotganini, tozalanayotganini tasavvur qiling. Shu darchan ichidagi qizil rang soat mili bo'ylab aylanayotganini tasavvur qiling. Aylantiring. Aylanaversin, tozalanaversin. Agar sizga o'y, xayollaringiz xalaqit berayotgan bo'lsa, hamma diqqat markazingizni o'zingizni ruxsatingiz bilan faqat birinchi chakraga qarating va aylantirishni davom ettiring. Qizil energiya sizni tanangizga kirayotganini, barcha bloklaringizni yechilayotganini tasavvur qiling. Har bir jarayon bu to'g'ri. Tanangiz qizib ketishi mumkin, sovishi mumkin. Har bir holat judayam to'g'ri. Siz to'g'ri bajaryapsiz. Endi yuqoriroq ko'tariling. Kindigingizdan 3-5 santimetr pastda. O'sha joydan tanangizni orqa tomoniga qarab darcha oching. Aynan mana shu nuqtadan darcha oching. Bu ikkinchi chakra. Tanangizni bo'sh qo'yib bajaring. Mana o'sha darchani, ikkinchi chakrani darchasini oranjiy rangda, sabz rangda qilib bo'ying. Judayam chiroyli oranjiy rangda bo'lsin. Shoshilmasdan, judayam xotirjam. Endi shu rang o'sha darchani butunlay tozalasin. Hamma bloklardan, hamma to'siqlardan tozalasin. Darchani kengligi tanga kengligida yoki salgina kattaroq. Mana shu jarayonga o'zingizni juda ham bo'sh qo'yib topshiring. Bloklaringiz yechilayotganini tasavvur qilib tozalang. Hamma bloklaringiz yechilyapti. Ushbu darcha tozalanib bo'lgan bo'lsa, uni soat mili bo'ylab o'ng tomonga soat mili bo'ylab aylantirishni davom ettiring. Baryonka sifatida oranjiy energiya ikkinchi chakrangizda hosil bo'layotganini his qiling. Yaxshilab tozalang. Energiyaga to'layotganingizni tasavvur qiling. Bloklaringiz yechilayotganini, ikkinchi chakrangiz ham tozalanganini his qiling. Birinchi chakrangizda ham, ikkinchi chakrangizda ham aylanish jarayoni to'xtamasin. Biz uchinchi chakraga o'tamiz. Ko'kragingizni markazidan 5
yoki 6 santimetr pastroq tushing. Qo'lingiz bilan ushlab his qildirishingiz mumkin. Ya'ni ko'kragingizdan 5 yoki 6 santimetr pastda chuqurcha joyda. Ana o'sha yerdan darcha oching tanangizni orqa qismigacha. Bu chakra sariq rangda, quyosh kabi sariq. Ana o'sha chakrani och sariq rangda to'ldiring. Yaxshilab bo'yab, o'sha chakrangizni bloklarini yechilayotganini his qiling. Ana o'sha sariq rang bilan bo'yayotgan paytingizda barcha yopiqliklarni tozalanayotganini his qiling. Siz mana shu meditatsiyani judayam chiroyli bajaryapsiz. Qanday bajarish kerak bo'lsa, xuddi shunaqa bajaryapsiz. Uchinchi chakrangizni sariq rangda bo'yashni davom ettiring. Endi shu sariq rangni soat meli bo'ylab aylantirishni davom ettiring. Varyonka sifatida aylantirsin. Mana shu tanga diametri kengligi bo'yicha aylansin. Va faraz qiling. Mana shu 3-chi chakrangizda bloklar yechilib, sizni chakrangiz ochilyapti. Birinchi chakrangiz ham, ikkinchi chakrangiz ham, 3-chi chakrangiz ham o'z rangida aylanishni davom etyapti. Endi ko'kragingizni o'rtasiga chiqing. Ko'kragingizni markazidan tanangizni orqasigacha darcha oching. Kengligi tangadek bo'lsin. Bu markaz sizni sevgiga, muhabbatga, mehrga, ochilishingizga yordam beradi. Bu juda ham nozik energiya markaz. Mana shu chakrangiz ochilsa bo'ldi. Siz sevgi, mehr, muhabbatga ochilasiz. Ushbu chakrani siz yashil rangda bo'yang. Judayam chiroyli yashil rangga bo'yang. Va bu yashil rang darchani tozalasin. Tozalanayotganini his qiling, tasavvur qiling. Siz sevgiga ochilyapsiz. Endi mana shu yashil rang soat mili bo'ylab o'ng tomonga qarab aylansin. Varyonka bo'lib aylansin. Aylantiravering. Aylanishda davom etsin. Yaxshilab aylanaversin. Har bir chakrangiz aylanishda davom etaversin. Aylanish jarayoni to'xtamasin. Birinchi chakrangiz qizil rangda aylanaversin. Ikkinchi chakrangiz oranjovida aylanaversin. Har bir aylanaversin. 5-chi chakraga ko'tarilamiz. Bo'yin qismida joylashgan. Bo'yningizdan oldi tomonidan orqa tomongacha darcha ochasiz. Mana shu oldi qismidan orqa tomongacha bo'lgan darcha
oldi bilan orqani birlashtirsin. Ushbu darchani diametrini tangadek qilib ko'k rangga bo'yaysiz. Sini rangda bo'yang. Bo'yayversin. Bu chakra gapirish erkinligiga javob beradi. Xohlagan gapingizni, xohlagan odamingizga, xohlagan paytingiz gapirishingiz mumkin. Gapirish erkinligiga ochilasiz, ijod erkinligiga ochilasiz. Yo'tal. Yo'tali tuzalmaydigan odamlar, tez shamollaydigan odamlar ushbu chakrasi yopiq bo'lgan bo'ladi. Ushbu chakrani o'ng tomonga qarab ko'k energiya aylansin. Aylanaversin. Varyonka shaklida aylanaversin. Qolgan 4 ta chakrangiz ham o'z rangida aylanishni davom etaversin. Tozalashni davom eting bu chakrani. Aylantiravering. Butun tanangiz yengillashib borayotganini his qilib tozalayvering. Hamma bloklaringiz ochilayotganini his qiling. 6-chi chakraga ko'tarilamiz. Bu qoshingizdan 2 cm tepada, 2 qoshingizning o'rtasida, markazida joylashgan. Ushbu yerdan darcha oching. Boshingizni orqa qismigacha ochilsin. Tanga kengligida. Endi bu darchani fioletovi rangga bo'ying. Siyoh rangga bo'ying. Siyohdan ochroq bo'lsin, juda ham chiroyli siyoh rang bo'lsin. Yaxshilab bo'yavering. Qoshingizni 2 cm yuqorida, 2 qoshingiz o'rtasida bo'yavering. Bloklar ochilayotganini his qiling, tasavvur qiling. Endi bu energiyani soat mili bo'ylab aylanayotganini tasavvur qiling. Baryonka bo'lib aylanib, bloklaringiz yechilayotganini his qiling. Tozalanayotganini his qiling. Har bir qotib qolgan o'y, xayol, fikrlar bo'lsa, hammasini aylantirib chiqaravering. Tozalanishiga ruxsat bering. Endi esa 7-chi chakraga boshingizga ko'tariling. Boshingizni aylanma qismida joylashgan, boshingizni yuqori qismida. Darcha oching, tangadek. U darcha boshingizdan yergacha ulanib tushsin. Ya'ni tanangizni o'rtasidan o'tib, bu darcha yergacha ulansin. Sizni yergacha ulab bersin. Shoshmasdan, xotirjam bajaring. Butun tanangizni bloklar yechilayotganini his qiling. Endi bu darchani yaltiroq energiyaga bo'ying. Faqat energiya oq yaltiroq bo'lsin, durdek oppoq bo'lsin. Durdek oppoq.
Yaxshilab bo'yab chiqing. Yergacha bo'lgan chakrani boshingizning yuqori qismidan pastgacha bo'yab chiqing. Qolgan chakralaringiz ham o'z ishini davom ettiraversin. Bütün tanangizni his qiling. Chuqur nafas olib, sekin chiqaring. Barcha chakralaringiz ochilgani uchun o'zingizdan minnatdor bo'ling va qalbingizga qayting. Uyga vazifa hammaga o'zingizlarni yaxshi xislatlaringizni yozasizlar. O'zingizga yoqmaydigan xislatlaringizni ham yozasizlar. Yoqmaydigan xislatlaringiz 30 ta bo'lishi kerak. Yoqadigan xislatlaringiz 50 ta bo'lishi kerak. Chiroylimisiz? Ovqat shirin qilasizmi? Chiroyli kiyinasizmi? Chiroyli gapirasizmi? Turmush o'rtog'ingizni chiroyli ruhlantirasizmi? Qo'lingiz chiroylimi? Yoki lakni chiroyli surasizmi? Bilmadim, hammada har xil. Yoki siz aloqachi bo'lganmisiz, lizermisiz? Hammasi bo'lishi mumkin. Yoqmaydiganiga qo'pol bo'lishingiz mumkin. Sochingizni har doim chiroyli turmaklab yurmasligingiz mumkin, bilmadim. Xullas, o'zingizga yoqmaydigan xislatlaringiz 30 ta, yoqadigan xislatlaringiz 50 ta bo'lishi kerak. Bugungi darsimiz yakunlandi. Ertagacha E-gruppada iloji bo'lsa yozishmasdan faqat hamma energiyani o'zingizlarning maqsadingizga, o'zingizlarga qaratinglar.